virtual box dasturi nimaga kerak aslida? Soat o'g'irlatdi, to'g'rimi? Har bir dasturda o'zining vazifasi bo'lganda, buning ham vazifasi bor. Nima vazifa bajaradi? Virtual box dasturi yoki shunga o'xshagan virtual tarzdagi dasturlar, virtual box kabi dasturlar turli xil operatsion sistemalarni mana bu biz ishlatib turgan asosiy sistema deyiladi. Mana shu operatsion sistema tarkibida ichkarida yana sistema o'rnatib uni testlab ko'rish va uni tekshirish imkoniyatini beradi. Birinchi maqsadlardan biri. Ikkinchisi, hozirgi zamonaviy kompyuterlarni parametrlari anchagina yuqori. Ilgarigi kompyuterlarni bir nechtasini o'rnini bosardi. Shunday holatlar bo'ladi, masalan, bitta dastur uchun alohida kompyuter ajratish zaruriyati tug'ilib qolishi mumkin. Lekin sizning kompyuteringiz konfiguratsiyasi katta, alohida kompyuteringiz yo'q. O'sha holatda virtual box tarkibida virtual tarzda sistema yaratib olsangiz, xuddi realni kompyuter qanday ishlagan bo'lsa, tarmoqda xuddi shunday ishlaveradi. O'sha yana bitta qulaylik tomon. Va uchinchi tomondan yana turli xil operatsion sistemalarda endi ehtiyojga qarab o'rnatasiz. Masalan, yangi operatsion sistema chiqsa, sizga maqtadi bosh aqlda, siz u sizga mos keladimi yo'qmi? Hamma operatsion sistema hamma kompyuterga tushmaydi masalan. Hozir to'plamdagi biz o'sha aytganimdek biz nima deydi, kreklangan ko'rinishdagi original bo'lmagan sistema ishlatganimiz uchun hozir to'plam sizni kompyuteringizga tushadi. Hozir bir tushmaydi. Ya'ni o'rnatganingizdan keyin qanaqadir xatoliklar bo'ladi, to'liq ishlamaydi. Ishlar og'ir ishlaydi, boshqa bo'ladi. Bu degani, o'shuncha siz tayyorlab normal holatga keltirgan sistemangizni yana qaytadan ishlab chiqish kerak deganimi? Ortiqcha bitta sistema o'rnatganda 30-40 minut atrofida vaqt ketsa, dasturlar o'rnatish bilan o'xshay 1-3 soat, 4 soat atrofida vaqt ketadi normal holatga keltirishingiz uchun. Drayveri boshqa narsalar. Shuncha narsani yana qaytadan qilib chiqasizmi? Bitta sizga ma'qul kelmagan sistema uchun? Yo'q, albatta. Xuddi shunga o'xshagan narsani test qilib ko'rish imkoniyatini beradi. Yana boshqa jihatdan, xuddi shunday dasturlar bor, masalan. Ayrim dasturlar bor, kompyuterni o'rnatib o'tirganingizdan keyin yoki o'rnatish jarayonida qanaqadir holatda sizga mos kelmaydi, sistemangizda xatolarni yuzaga keltiradi. Aynan o'sha dasturlar sizga mos keladi, kelmaydi. Ishlata olasiz, ishlata olmaysiz. O'shunga o'xshagan dasturlar tekshirib ko'rishingiz mumkin. Yana boshqa jihati, tarmoqda ishlaydigan dasturlar bor, klient server sifatida ishlaydi. Ikkita kamida ikkita kompyuter kerak bo'ladi. Ana o'sha dasturlarni test qilib ko'rish imkoniyatini beradi. Tushundinglarmi? O'sha maqsadda biz sizlardan foydalanamiz va hammasini keyingi darslar jarayonida o'zingizlar ishonch hosil qilib, amaliyotda ko'rib, bajarib ketishingiz mumkin bo'ladi. Demak, virtual boxni ishga tushiramiz. Virtual box dasturi bu o'sha bu yuqorida aytib o'tgan vazifalarni bajarishga yo'naltirilgan yagona dastur emas. Bundan tashqari, Microsoft o'zining ilgarilar virtual PC degan dasturi bo'ladi, Windows 7 gacha. Virtual PC bo'ladi, u mana bu pustdagi C programmi qatorida chiqardi. Bundan tashqari pulli versiyasi bor, VMware deb qo'yadi. VMware dasturi pulli versiya, bundan ko'ra stabilroq ishlaydi, kamchiligi kamroq. Oracle bu VirtualBox dasturi bu bepul. Ishlatasiz, litsenziya so'ramaydi. Dasturda oynasi shunaqa ko'rinishga ega. Endi bu bizdagi hozirgi versiyasi 4 necha versiya? Yo 5-inchi versiya ham lekin. To'g'ri 3-uchinchi versiya ekan. 5-inchi versiyasi ham chiqqan buni oxirgi paytda 5-uchinchi versiyasi chiqqan. Farqi yo'q, u yangi versiyasini o'rnatib, eski versiyasini o'rnatib farqi yo'q, faqat nimada farqi bo'ladi. Yangi chiqqan operatsion sistemalar bo'lsa, virtual tarzda o'rnatish uchun ularni ro'yxatga keltirmaydi. O'shaniz bilan farq qilishi mumkin, lekin tushunsanglar ishlaydi. Endi sizlar bilan birinchi darsda asosiy kompyuterni asosiy qurilmalar parametrlarini sanab o'tgan. Asosiy eng ko'p ishlatiladigan, ehtiyoj ishlatiladigan qurilmalar qaysi bo'ladi? Bu asosiy qurilmalar. Endi ichkaridagi asosiy qurilmalar, matbuotdan tarkibidagi protsessor, operativka va qattiq diskida. Asosiy ishimiz tushadiganlar shular. Demak, o'sha narsani mana shu virtual boxda terib olishimiz kerak. Ya'ni siz o'zingiz ishlatadigan kompyuter turiga qarab kompyuter yig'ib olasiz odatda, shaxsiy kompyuter. Xuddi shunga o'xshab siz o'rnatadigan sistemaga qarab kompyuterni yig'ib olasiz parametrlarini. Xo'p, aytib qo'yish kerak sizlarga. Har bitta operatsion sistemani internetda kirib ko'rsanglar, har bittasini o'rnatishlik uchun, har bitta dasturda o'rnatishlik uchun minimalni talablari bor. Mikroprotsessor uchun, operativ xotira uchun, kerak bo'lsa video karta uchun minimalni talablari bor va doimiy xotira uchun minimalni talablari bor. O'shundan kelib chiqib, biz hozir konfigurasiyani tanlaymiz. O'tgan darsda sizlarga aytgandim, Windows 7, 8 va o'shlarda 32 razryadlisini o'rnatishlik uchun kamida sizda 1 GHz chastotali protsessor bo'lishi kerak. Va operativ xotirada 1 GB bo'lishi kerak. Va Windows 7 undan yuqorisini o'rnatmoqchi bo'lsangiz, kamida 13 GB joyingiz bo'sh bo'lishi kerak. O'rnatmoqchi bo'lgan bo'limingizda. Ana o'sha parametrlar bo'lsa, keyin sistema o'rnatishingiz mumkin. Tushundinglarmi? O'sha narsani biz yig'ib olamiz. Buning uchun sazdacha bosamiz.
Xo'p, biz yaratib olayotgan virtual sistemamizni nomi beramiz. Nom beramiz, ixtiyoriy nom. Faqat bitta narsani esinglarda saqlab qolinglar. Mana bu joyda berayotgan nomingiz, agar siz ilgari yaratib olib, keyin o'chirib tashlagan taqdirda ham eski nomni takrorlamaysiz. Men hozir o'chirib tashladim sizlarga, oldin ko'rishinglardan bir nechta bor. O'sha nomlarni men baribir qayta takrorlamayman. Chunki ularning ro'yxati mana bu joyda servisda joylashib qo'ygan bo'ladi. User ichida VirtualBox VMS bor ekan. VirtualBox mana bu joyda ikkita xullas sistema parametrini ichida nomi yozilib qolgan bo'ladi. Shuni takrorlamaymiz. Endi nom berayotganingizda ixtiyoriy nom berishingiz mumkin. Xohlasangiz o'z ismingizni yozib qo'ying, xohlasangiz raqamni yozib qo'ying, farqi yo'q. Lekin imkon qadar bir nechta sistema o'rnatadigan bo'lsangiz, ana u o'zini nomidan kelib chiqib nom berganingiz maqsadga muvofiq. Masalan, Windows 7, XP, 8, shunga o'xshagan nomlar berish ham mumkin. Hozir biz sizlar bilan ko'radigan versiyamiz Simplex servisini ko'rdingiz. Nimaga Simplex? Chunki u tezroq o'rnaydi. Chipni o'rnatsak ham bo'ladi, boshqa qilsak ham bo'ladi, lekin biz tezroq bo'lishi uchun Simplexdan foydalanamiz. Va o'rnatilishligi uchun minimal holatda bunga 64 megabayt operatsiya bo'lsa yetadi. Shuning uchun shundan foydalanamiz. Ime kompyuterga nom beramiz, demak, ixtiyoriy. Xo'p. Demak, XP nomlarni ilgari berganim uchun shuning uchun virtual XP deb qo'yib, xohlasangiz xohlagan nomingizni bera olasiz. Tip turibdi. Tip degani sizlar bilan aytib o'tdim. Operatsion sistemalar bir necha xil turi bor edi. Ichida ikki xil katta oilasi Linux bilan Unix oilasi bo'lsa, mana o'shalarni ro'yxati kelyapti. Microsoft Windows oilasi, Linux oilasi, BSD, Solaris oilasi, macOS deyapti. Bizga Windows, o'zi pomolchani bo'yicha va versiyasi XP. Hozir o'rnatadigan versiyamiz XP. XP'de ham umuman har bitta sistemani qaranglar mana 2003 yildan boshlab o'zi aslida XP dan boshlab demak 64 razryadli chiqishda boshlangan. Sizlarga tushuntirdim. 64 nima yo 32 nima? Farqini bilasizlar. Demak, siz o'rnatayotganingiz parametrni o'shunga qarab tanlashingiz kerak. 64 razryadlini siz o'rnatmoqchi bo'lsangiz 2 barobar katta parametr berishingiz kerak. Bunda sizda texnik parametrni ko'tarsa bering. Ya'ni masalan siz Windows 7 o'rnatmoqchi bo'lsangiz, operatsiya sizni kamida 4 GB bo'lishi kerak asosiy kompyuteringizda. O'sha holatda keyin 64 razryadli Windows 7 801 o'rnatishingiz mumkin bo'ladi. Yoki 32-lisini ishlatishingiz mumkin masalan. Tushundinglarmi? Chunki Windows 7 dan tushuntirdim sizlarga minimal 1 GB boshqa dedim, o'sha narsalarni e'tibor berishingiz kerak. Agar siz 64 razryadlini o'rnatmoqchi bo'lsangiz, kamida 1.5 GB operatsiya xotira berishingiz kerak. Agar sizda 3 GB operatsiya xotira bo'ladigan bo'lsa, ko'tarmaydi. O'rnatilish jarayoni oxiriga yetmaydi nechasi aytgan xatolik beraveradi. Va shundan tashqari, agar siz Windows 7 dan buyog'ini o'rnatmoqchi bo'lsangiz, kamida sizda 2 yadrli kompyuter bo'lishi kerak. Bitta yadrli kompyuter bilan ish bo'lmaydi. Windows 7 ni yo'g'ini o'rnatmoqchi bo'lsangiz, XP lagi bo'laveradi. Tushundinglarmi? Chunki sizlar uyga borib o'rnatmoqchi bo'lgan jarayonlarni ham shunaqa xatolar bo'lsa, shuni tushunib olinglar deb. 10 7 ni buyog'iga yuqori parametr kerak bari. 7 hozirgi yangi zamonaviy kompyuterlar bir o'tish bosqichida. Undan uyog'i yuqorisi, undan yuqoriroq parametr talab qiladi. Tushundinglarmi? Xo'p, XP tanlaymiz, nextni bosamiz va mana bu joy operativ xotirani ko'rsatadigan qismimiz. Ukazichi obyom pamyati deyapti. Bu yerda o'sha operativ xotiraga joy beradi. Mana chegara, maksimalni chegara mana shu chegara. Bu chegara esa kelmaslik kerak. Bu maksimalni chegara nima degani? Siz agarda bir nechta operatsion sistema o'rnatib ishlatmoqchi bo'lsangiz, VirtualBox tarkibida ularning ofisiy hajmi mana shunday oshmasligi kerak. Bu odatda sizning real turgan operativ xotirangiz 50% ni tashkil qiladi. Menda masalan operativ 4 GB bo'ladigan bo'lsa, maksimal 2 GBgacha virtual sistemalarga berishim mumkin bir vaqtda o'zi ishlashligiga. Tushundingizmi? Shuning uchun nayrdan kelib chiqib beraverasiz. Endi menda hozir 256 MB bersam, operativ xotira bemalol bo'laveradi. Ikkitasini ishlatsam, uchtasini ishlatsam, operativ xotirani ko'taraveradi. Agar sizda 1 GB agar operativ xotirangiz bo'ladigan bo'lsa, 256 bo'laveradi sizga. Lekin ikkitasini bir vaqtda o'zi ishlata olmaysiz. Nextni bosamiz. Создать новый виртуальный жесткий диск deyapti, ya'ni bu yangi virtual qattiq disk yaratib olyapmiz. Bu ham asosiy qurilmalarida, to'g'rimi? Создать bosamiz. Uni turi virtual disklar turi, video kengaytirma tanlaymiz va virtual box o'zini obraz holati.
Keyingi holatda biz yaratayotgan virtual diskimiz qanaqa ko'rinishda bo'ladi? Statik bo'ladimi yoki dinamik bo'ladimi? Nima degani? Biz bundan keyingi oynada hajm ko'rsatamiz. Next bosaylik mana. Mana hajm ko'rilyapti. Buni o'zgartirsak bo'laveradi. Mana shu hajm dinamik bo'ladimi yoki qat'iy belgilangan bo'ladimi? Bu nima degani? Biz agar dinamik tanlaydigan bo'lsak, biz bu keyingi oynada ko'rsatadigan hajmimiz doirasida sekin ish boraveradi. O'sha hajmgacha birobir disk ko'rsatamiz, hozir o'sha diskdan joyda olaveramiz sekin. Agar biz fixed unitni tanlaydigan bo'lsak, shunda ko'rsatishimiz bilan disk yaratilishi bilan o'sha joyda shunday unitni olib qo'yamiz. Bu ekonom nuqtai nazardan to'g'ri kelmaydi bizga. O'shaning uchun dinamik tanlaveramiz. Dinamik tanlaveramiz. Xohlasanglar fixed unitni tanlaysizlar, o'zingizlar bilasizlar. Nextni bosamiz va o'sha joy qayerdan olinyapti? Ya'ni bu bitta fayl ko'rinishida saqlanadi bitta joyga. Diskimiz disklarimizdan biriga saqlanadi. O'sha joyda qayerdan olamiz? C diskdan olamizmi, D diskdan olamizmi? Imkon bo'lsa o'zingizlarga alohida bitta papka ochib olinglar. Menda D diskdan foydalanaman chunki C diskimda joy hajmi kam. D diskimda virtual OS degan papka ochib olganman, shuni ichiga saqlayman. Kengaytmasi mana video kengaytmada bo'ladi. Mana oldingi oynada ko'rsatgandik. Sahraning joy hajmini xohlaganimcha bersam bo'laveradi. Masalan, o'zi aslida 500 GB Winchester bo'ladigan bo'lsa, 2 TB yozib qo'ysam ham bo'laveradi bu yerda. Dinamik bo'lgani uchun kerakli bo'lgan qismini oladi xolos. Tushundinglarmi? Shuning uchun men 15 GB beraman masalan. Xohlasangiz bundan harakatlantirishingiz mumkin. Sazlash bo'ldi. Boshlanish holatida kompyuterni tanlab oldim. Endigi navbat sistema qilishing uchun DVD-ROM'ga yoki zagruzka fleshkani ko'rsatib qo'yishimiz kerak. Xullas o'rnatiladigan qurilmani ko'rsatishimiz kerak. Sistema o'rnatiladi. Endi biz bu holatda nasichili degan bo'limi bor. Har bitta virtual sistemamiz o'ng tarafda parametrlari bor, bajaradigan. Ana shu qismda nasichili degan qismi bor, ya'ni ma'lumot tashuvchilar degan o'zbekchalar. Nasichilini yozuvni ustini chertasizlar. Chertsanglar mana bunday qoyna ochiladi. Tepada o'zini virtual diskining hajmi, anaqasi video kengaytmani, pusto mana DVD-ROM qurilmasini nima deyapti, ikonkasi turibdi. Shuni chertasizlarda, mana bu joyda private deyapti, ya'ni qabul qilish qurilmasi qaysi degani. O'ng tarafda. Buni bosamiz. Xo'p, agar sizda realni fizik diskdan o'rnatmoqchi bo'lsangiz, DVD-ROMingizni solasiz. Diskingizni. Endi biz Ilyardan qo'ygan obrazimiz bor edi. Xabaringlar bor, o'tgan safar zagruzka qilganmiz, boshqa qilganmiz. O'shani ko'rsatamiz. Vibrate obraz optik diskani tanlaymiz. ISO faylni ko'rsatamiz. Hop, mana SimpleX turibdi. Endi menda sraz ochganimda hayron bo'lmanglar, chunki oldingi safar o'rnatganman. Siz kerakli joyni ko'rsatishingiz kerak shu joyni. SimpleX tanlaymiz, otkritni bosamiz. Tushdi mana, OK deb bosamiz. Hamma yoq tayyor. Endi power knopkasini yoqsak bo'ldi. Startni bosamiz buning uchun. Mana o'sha oyna. Tanisha, sizlarga zagruzka qilganlar bilasizlar. Avtomatik ustanovka qismini tanlaymiz. Hozirgi deyarli sistemalar hammasi avtomatik tarzda o'rnatiladi. XP da o'rnatilish oynasi bir xil hammasi. Mana shu oyna ochiladi. E'tibor berib turinglar, vaqtimiz o'rtacha mana 16 19 20 bo'ldi. O'rtacha 7 minut atrofida sistema tayyor bo'ladi, yetib olmoqchi. Bog'ichi obrazni olsak bo'ladimi? Yetib olmoqchi. Obrazni olasiz, zagruzka qilib fleshkadan ko'rsatib bo'lmaydi-da birinchi o'ringizda. Yoki realni holatda DVD-ROMga disk solishingiz kerak, yoki obrazni ko'rsatishingiz kerak. Hop, demak, buni bo'lib olamiz. O'tgan safar tanish oynasi sizlarga, to'g'rimi? C knopkasini bosib turib, kerakli hajm beramiz. Masalan, 10 GB C diskimiz uchun va D diskimiz uchun 5 GB joy berdik. E bo'lib qo'ygan hayron bo'lmanglar, D disk sifatida obraz faylimiz turibdi. Sistema o'rnatilayotgan diskimiz. Bu ham o'ziga alohida rejimlar bo'ladi, kichik. Hop, mana. Boshlanish holatda 0 qiymatni ko'rsataylik.
yangi disk bo'ladigan bo'lsa kompyuterda hech qanaqa bo'laklarga bo'linmagan bo'lsa siz bo'lakka bo'lib olishingiz kerakda. Disk fizik jihatdan bitta, lekin mantiqan bir necha bo'lakka bo'lishingiz kerak. XP'de bunu bajarishlik uchun C knopkasini bosasiz, C knopkasini. Mana yozyapti ikkinchi punktda. İkinci punktda ko'ryapsizlar. Вот qayerda turibdi C. Чтобы установить, чтобы создать раздел неразмеченной области, диск нажмите создать. Yani siz o'sha taqsimlanmagan hududda yangi disk hosil qilmoqchi bo'lsangiz, sana bosing degan. Keyin undan tepasi turibdi, чтобы установить Windows XP единый раздел, нажмите вот deyapti. Ya'ni siz belgilangan joyga sistema o'rnatmoqchi bo'lsangiz, enter ni bosing deyapti. Ko'p holatlarda tushunmagan holatda ham odamlar sistema keladi-yu, hamma ma'lumot bitta C disk bo'ladi, xolos. O'sha bo'lakka bo'lmasdan enter ni bosib o'rganganda keyin bo'lib olishingiz kerak o'rgani. O'shancha una bo'lmasligi uchun C'ni bosib turib, kerakli hajm beramiz. 15 GB'dan 10 GB'ni masalan C diskga beryapti. Windows 7 8'larda bu avtomatlashtirilgan holat. Bunaqa C disk tanlamaymiz, kerakli parametr tanlab xolos qiymat beradi. Yana C'ni bosib, men keyingi bo'sh joyda ham alohida bo'lak hosil qilib oldim. 15 C disk demak. E'tibor berasizlar degan o'tgan safar ham siz o'rnatayotgan sistemangiz aynan C-ligini tanlaganiga ishonch hosil qilib oling. Bo'lmasam D-diskni tanlab qo'yib, kerakli ma'lumotlar formatlab yubormanglar. C-ni tanlaganingizga ishonch hosil qildingizmi? Ustida enter deb bosasiz. Formatlash turini ham tushuntirganman o'tgan safar sizlarga ikki xil interfeys va fat. Agar siz eski qurilmalar bilan ishlamaydigan bo'lsangiz, bu holatda interfeys tanlaysiz. Yana boshqa holatda interfeys ham ikki xil turibdi. Agar Winchester sizning diskingiz yoki kompyuteringiz yangi bo'lib, disklarda muammolar bo'lmayotgan bo'lsa, interfeys bittasini tanlay olasizlar. Agar diskda qanaqadir muammolar paydo bo'lgan bo'lsa, masalan, qishloq joylarda yoki svet ko'p o'chadigan joylarda, svet tadi bo'yicha o'rganib, Winchesterlarda har xil xatolar yuzaga keladi. O'sha holatda interfeysni o'zini tanlaysizlar. Bu sekinroq bo'ladi, ayrim kamchilik yuz bergan qismda to'g'rilab ketadi. Bu programming tomonidan bo'lgani uchun o'zi avtomatik tanlov oldi. O'sha tomoni nariga avtomatik tarzda yerga o'tib qoldi. Sistema o'rnatadigan diskimiz. Bunisidan hayron bo'lmanglar, chunki biz virtual tarzda bajarayotganimiz hayron bo'lib qoldik. Ha? Yo'q, unaqa bo'lmaydi. Sizlar xullas C'ni tanlanglar. Shu. Interfeys bizni tanlaymiz, parametrimiz ketdi. Bo'lganidan keyin driverlarni o'rnatib, o'chirib olsak, yonmaydi. Keyin hali akronistga kirib turib, ko'rsam, C diskim asl nomi yo'q edi, D diskim, E diskim sistemda. O'shinga o'xshab bo'lasiz. Chunki sistema o'rnatib, sizlar disklar bilan ishlashingizga qismini tushuntirib beraman. Disk o'rnatishlik uchun bilmagan holatlarda enter enter bosib o'rganmiz, sistema qolmaydi. O'sha tushunib olasiz. Aynan shu C diskni tanlaganingiz ishonch hosil qilib, keyin sistemani enter deb bosinglar. Yo'q, Windows. C diskingizga bo'lgan u qo'shimcha fayllar tushgan, lekin asosiy fayllaringiz baribir yer diskingizga tushganda. Hyperfill, bootmarker degan fayllar yer diskingizga tushganda o'sha asosiy fayllar. Fayllar bu yerda turgani bilan yuklanish fayllar ularda. Ya'ni akronistda borgani, bayroqchasi bo'lgan qizlar. O'shani sizga qo'yib, tegishli bo'ldi. Baribir 7 diskiga kirdi narik fayllar. Mana o'joyda diskimizda asosiy shibadalardan fayllarimiz bor mana. Skriptli bo'ladi bular odatda. Mana butmoraga faylimiz turibdi. Aynan mana shu narsa eng asosiy fayl, sistema yuklanishi uchun kerak bo'ladigan fayl. Agar bu fayl o'chib ketadigan bo'lsa, sistema yuklanmaydi. Mana shunda qaysi disk birinchi yuklanadi, qaysi ma'lumot birinchi undan keyin ishga tushadi. O'sha narsalar belgilanadi ichida. Bu o'zidan bo'lmaydi, bu. Uzansiz bo'ladi. Xo'p, beradi sizga. Epini qilsangiz bo'ladi. Yo'q, uch ketish ehtimoli. Bilmadim, tekshirib ko'rmaganman. Bo'ladi lekin. Ko'p holatlarda sistemaga virus tushganda boshqa holatlarda o'chib ketadi. Men o'zim haqiqatdan qiziqib o'chirib ko'rmaganman, lekin o'chadi bu. XP'da bo'ladigan bu narsa oson. Boot ini degan fayli bor, o'sha fayl asosiy fayl ketsa bo'ldi, sistemaga yuklanadi. Ha, o'chadi.
Bu document settings bu users bilan bitta fayl. Document settings bu Windows XP dagi holat. Users bu yangi ko'rinishdagi holat. Ikkalasi ham bir xil narsa. Ular o'chirilmoqda. Ular o'chirilmoqda. Nimalar paydo bo'ladi? Ali volume system volume information degani u siz diskingizdagi nima deydi? Bajargan istoriyangizni ko'rsatib beradi. Aynan nima narsalar saqlaganingiz, boshqa qilganingiz aynan mana shunchalik saqlanadi. Resokalar bu siz o'chirgan fayllaringizni vremenni saqlaydi o'zi. Korzina bor-ku? Korzina aslida bu bitta yarlik xolos-da. O'chirgan fayllaringiz o'sha disklardan ajratgan hajmingiz doirasida o'shunda saqlanadi. O'chirgan fayllar shift delete qilmagan bo'lsa o'shuncha turaveradi. Qana, o'rta bo'ladimi? Resoklarga kira olasiz. Uni mas parametrdan kiramiz, ko'ramiz. O'chmaydi. O'chmaydi bu. System volume information bu o'chmaydi ham fayl. Chunki u korzinani o'chirib qo'yish kerak bo'ladi, tushunmaysizmi? U degani korzinani o'chirdi deganingiz, birorta fayl o'chgandan keyin masalan, delete bosib, vremenni o'chirgan faylingiz chent qilib olsangiz bo'ladi-ku. Bezvratni udaleniya, shift delete vazifasi bajaradi, korzinani o'chirdi degan. Ba'zi holatlarda bu zarar ham berib qolishi mumkin. Korzinani o'chirdi. Bemalol. Odatda Linux, Windows kompyuterlar masalan ishlatishingiz uchun ikkalasi alohida interfeys bo'lgani uchun bir vaqt o'zi ikkalasi ishlamaydi-da. Perzagacha berib nariga ishlatishingiz kerak bo'ladi. Agar endi tushunadiganlarga gapiryapti, u tushunganlar hayron bo'lmaydi. Chunki bular operatsion tizimlarda o'tyapsizlar-da. Bir vaqtda o'zi ikkalasini o'rnatib ishlatishingiz mumkin. Lekin keyingi o'tishlik uchun albatta perzagacha berish kerak. Agar virtual boxni ichida bo'ladigan bo'lsa, ishlatib olasiz-da. Bu muammosi yo'q. Qulayligi ko'p ancha bunda. Linux Linux bu to'lamas litsenziyasi. Windowsda ham masalan vaqt kelishi mumkin bizda ham litsenziyani nasib ishlatasan deb qattiq turib oladigan bo'lsa Windowsdan ishlatmasligingiz to'g'ri keladi-da. Yevropada masalan shunaqa. Ular o'g'irlangan narsadan foydalanmaydi-da. Kiriklangan boshqa qilmay foydalanish mumkin juda kam foiz. Bizda 90-95% litsenziyani bo'lmagan dasturdan foydalanadigan bo'lsa ular 95% 98% litsenziyani bo'lgan dasturdan foydalanishadi-da. Ularga bo'lar emas. O'shuning uchun ular Linuxga o'tib ketgan ko'plar davlat tashkilotlari. Byudjetdan katta mablag' sarflamaydi deganda Linuxga o'tib ketgan. Bizda ham vaqt kelib shunaqa bo'lish ehtimoli yuqori. Hasi degan yuqori. Interfeysi boshqasi noqulay, to'g'ri. Boshlang'ich holatga noqulay, lekin ishlatmoqchi bo'lgan odamga qulay. Bizda nima narsa? Dasturlar ko'p yo'q. Masalan, oddiy misol siz lug'at dasturlari yo'q. Linuxdan chiqarilgan deyarli topolmaysiz. O'zbekcha, ayniqsa o'zbekcha versiyadagi. O'zbekcha rusiy yoki o'zbekcha inglizcha versiya lug'at dasturi sizlarga ko'proq kerak bo'ladi o'quvchilar. Topolmaysiz. Yoki boshqa narsalarni topishingiz qiyin bo'ladi. Pul tekin u olib tashlash kerak. Inglizcha yaxshilash kerak. Alloh. To'la emas. DopX bir paytlar chiqargan, davlat katta byudjet ajratib chiqargan, lekin oxiriga yetmagan proyekt. Undan keyin yana versiya chiqdi, qaysi? Yana bitta Linux versiyani chiqarmoqchi bo'lishdi, u ham qolib ketdi proyekt. Ular proyektni ajratgan, firmalar yutib olgan, ishni oxiriga yetkazmasdan o'zi pul yeb ketishdi. Shunaqa holatda. Ofis dasturlari bor, bepul. Men sizlarga aytdim, Windows uchun masalan chiqarilgan Microsoft Office dasturlari o'rtacha eng arzon versiyasi 200 qancha dollar edi. Yoki standart versiyasini olmoqchi bo'lsangiz 600 dollar,
unga chiqarilganlar Windows'dagidagi 100% vazifani bajarmasa ham, lekin kerakli informatsiyani bajarishi mumkin. Bepul. Mana 10 minut atrofida o'z sistemangiz tayyor bo'ldi. Endi o'rtada sizlarga tushuntirganim boshqa qilgan vaqtingiz chiqarib olsak, o'rtacha 7 minut atrofida sistema tayyor bo'ladi. Keyingi holatni tanlaymizlar endi. Avtomatik edi. Sen ham bosmaysizlar, o'z sistemangiz bilan o'rganing. Sistema tayyor. Drive boshlaymiz. Agar ichkarida siz agar Windows 7 801 o'rnatadigan bo'lsangiz, u holatda ba'zi paytlarda kerak bo'lishi mumkin. Buni ham odatda kerak emas. Sistema tayyor. Buni siz pan ekran rejim degan versiyasini bossangiz, to'liq ekran holatiga o'tib ishlashingiz mumkin. Tutur realni kompyuter qanday bo'lsa, shunday ichi ishlashingiz mumkin. Derazagiga berib ko'ramiz, yana ham to'liqroq holatini ko'ramiz. Kamchiligi nimadan bo'ladi? O'ziga kamchiligi bo'ladi. Kamchiligi operativ ko'tarish kerak-da. Operativ kesda mikroprotsessor ko'tarish kerak-da. Parametr. Endi bu virtual bo'lgani uchun asosiy sistema sifatida to'liq doim ishlata olmaysiz-da. Lekin bitta tarafi faylni saqlab qo'ysangiz, kirib qayta ishlata olasiz. Muammosi yo'q. Bunda qilgan tanlab olgan ishingizni shunday lik saqlab olib, nariyoqda kompyuter ishlata olasiz-da. Bu muammosi yo'q. Beshta narsani sanadim shekilli hozir. To'rtta beshta narsani sanadim. Ya o'sha dasturlar o'rnatish uchun chiqarilganmi? Asosiy vazifalar o'sha 5-tasini sanab beraman. Bir qator ko'rib olasizlar, shuni tushunib olasizlar. Dasturni bajarish jarayonini ko'rib olasizlar yana. Bahsli. Sal-sali quyon deydi. Hop, anaqa pastga tushib qolsa hayron bo'lmanglar. Bu holatda vid bo'limiga kirsanglar, xullas programmalarni bilsanglar, pan ekranli rejimni yana tekshirsangiz, o'zining asl holatiga qaytib qoladi. Ekran parametrini ikkita to'g'ri ishlatib, ishlatishingiz mumkin. Shu holatda. Xo'p. Ishlashga bora.